Bilasanmi, men seni har qanaqa holatda, qandoq bo'lsang, shundoq sevdim. Tan olish kerak, men seni rostdan sevdim. Xatolaring bilan o'rni kelganda, bu hayotda hech kim ideal emas. Lekin bitta narsa alam qilgani, men sendan ideallikni talab qilmagan vaqtda sen mendan ideallikni talab qilding. Alam qilgani shu bo'ldi, xolos. O'zimdan xafaman. Haliyam sendan voz kecha olmaganimdan, qalbimni bir tubida yashirinib turgan bir jannat yashayotganidan o'zimdan xafaman, xolos, sendan emas. Nima bo'lsa ham baxtli bo'l. Men senga yomonlik ravo ko'rmayman. Qayerda bo'lsang ham, kim bilan bo'lsang ham baxtli bo'l. Seni yaxshi ko'raman. Bor yo'g'i shu. Ey ko'ngil, tinch qo'y meni, g'avg'olarga boshlama, pishmaydigan besamar savdolarga boshlama. Izillaysan, yig'laysan, so'zlaringni o'tkazib oxir.